qishlog'imizda Qrim tatarlarning juda katta jamoasi yashar edi. Bular o'sha mashhur 1944-yil may oyidagi deportatsiyani qurbonlari bo'lgan insonlar edi. Nihoyatda mehnatkash, ahil, samimiy, oqko'ngil insonlar bo'lganini shu biz kichkina paytimizda ota-onamiz gapirib berishardi. Ularning qanday ko'chib kelgani, maktabga borganimda, ulg'aygan paytimda shu Qrim tatar do'stlarimizni juda ko'pchiliklarni, yoshi kattalarini, ularning ayrimlari bizni maktabimizda o'qituvchilik qilishardi, dars berishardi. Ular endi shu og'ir kunlarni, og'ir qismatlarni boshidan kechirgani uchun irodasi mustahkam, hayotga to'g'ri baho beradigan, sinovlardan o'tgan insonlar bo'lganini men hozir ham yaxshi eslayman. Lekin o'zini bir vaqtinchalik belki bir surgun bo'lib kelgan, ko'chirma bo'lib kelgan insonlar sifatida ular his qilsa-da, lekin shu bir kun bo'lsa ham yashaydigan joyini obod qilib, chiroyli qilib, go'zal qilib yashashi juda men havasimni keltirardi, hayratga solardi. Mana shulardan keyin suhbatlashib, gaplashib, Parkentda esimda qolgan ba'zi so'zlarni qo'lyozmalarni o'qigandan keyin, yana gaplashgandan keyin shu 1 yil yarim yilda men shu Qrim tatar tilini bemalol o'qib tushunadigan, shu Qrim tatar adabiyotiga bo'lgan, Qrim tatar xalqiga bo'lgan hurmatimni men bir umr qalbimda saqlaganman. Bundan keyin ham shuni doim saqlab, mana oilamga, bolalarimga gapirib beraman deb. Qaror chiqib, bular qaytadigan bo'lishdi, yurtiga. Shunda biz keyin g'afurlanishayotganda hammamiz yig'ilib, shu jamoamiz ularni kuzatib, bular bitta iltimos qilishadiki, shu biz endi qaytib ketyapmiz, bu yerda redaksiya tashkil qilamiz, nashriyotman. Shuning uchun bizani birinchi arxivimizni, qo'lyozmalarimizni, kitoblarimizni bu yerda to'plagan. Eski mashinkalari bormi, shu foydalangan stol-stollari bormi, hammasini ortib, kuzatib, shu yerda keyin xayrlashganmiz bilan mana shu.